bitta shoxda o'zida o'zi bolgarskiy unchalik yo'g'on emas, lekin mevasi вообще ko'p. Mana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta. Hozirgi holatda to'qqizta hosil bor. Mana yetilgan hosillari 1 2 3 4 5 6ta. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Bu yerda har bir bolgarskiyimiz boringkana 150 gramdan yuk bosadi. 100 gram 150 gramdan. Bu degani mana shu yerda o'zida 2 kilo 1,5 kilo bolgarskiy bor degani har bir shoqida. Aziz do'stlar, bu yerda bolgarskiylarimiz rosa hosilga kirgan payti ekan. Ma'lumot o'rnida aytamiz, bu bolgarskiylarimiz sorti Lotto degan sorti. Albatta bu ham anchagina go'shtli katta bo'ladigan bolgarskiy. Bir hisobda bozor ham shu yerda i eksport bo'l bolgarskiy desa ham bo'ladi. Mana kattaliklarini ko'rishimiz mumkin bu yerda. Anchagina katta-katta bolgarskiylar. Mana do'stlar. Mana albatta bu juda yaxshi. Endi ma'lumot o'rnida aytamiz, bu bolgarskiylarimiz 4-mart kuni yerga ekilgan ekan. Kapelnitsa sistemasida sug'oriladi. Xo'p, ham kapelnitsa sistema, ham podpilyonka qilib ekilgan. Buni ekilish holatlarini aytamiz. Bu ko'chatlarimiz oralig'i 40 cm, 35 cm tashkil qiladi. Kapelnitsamiz buni ahamiyati yo'q. Misol uchun bitta qatorga bitta kapelnitsa o'rnatsanglar bo'ladi. Plyonkalarimiz ham xuddi shu holatda. Podplyonka. Ya'ni pushta olinadi, kapelnitsalar yotqizib chiqilib, plyonka yopiladi. Plyonka yopilgandan keyin o'zini maxsus apparatlar qilinadi. Ya'ni oddiy polietilendan. Ya'ni uyga kavlanishi uchun mana bu salofanni kesib, bu ko'chatlarga uyga kavlanish uchun JVK'dan tayyor apparat yasab qo'ygan ekan akamiz. Ashinga o'xshagan, deyman, bosib-bosib pesib chiqasizlar. Ashincha bir bosib turpog'i bilan shunda chiqarib oladi. Keyin bunda qilsam turpog'ini alohida sut tushirib yetadi. Zo'r, dahshat ko'rsam. Mana do'stlar, o'zim yasadim. Akamiz maxsus uyga kavlaydigan apparatini yasab qo'yibdi NRJVK'dan. O'shani bir bosgan payt, o'shani ichidagi turpoq polnisini chiqarganda ozgina kuch bilan u turpoq tushib ketar ekan, lekin bolgarskiylarga juda ham chiroyli holatda uya ochilar ekan. Albatta yaxshi, qiziqqan inson baribir o'ziga qulaylik yaratishga harakat qiladi. Dehqon akalarimizga tan bermasdan iloji yo'q. Mana bu yerda bolgarskiyni hosilini ko'ryapsizlar. Bu bolgarskiy bilan birgalikda bodringni qo'shib ekkan akamiz. Yangilik holatda. Mana bodringlarimiz rosa hosilini berib yotibdi. To'g'risi hozir uzib ketib qopdi, hosillarini ko'rdik. Hosildorligi ancha yuqori turadi. Bitta tupda ikkitadan uchtadan bodring turganda uzib ketib qolishibdi. Endi bu bodringni sortlari orzu sortlaridan ekan. Bu ham anchagina hosildor sort. Lekin bitta joyi bor, posti ozgina qalin bo'ladi-yu, lekin mazasiga gap yo'q. Xo'p, endi buni ma'lumotini aytadigan bo'lsak, teplitsa 30 ga 10. Teplitsamiz 30 ga 10 ekan. Shu holatda bodringlarimiz 1 metrga ekilgan ekan. Mana 1 metrga har bir pushtani orasiga ekib chiqilgan. Mana bolgarskiylarimiz вообще zo'r holatda hosil solgan, ko'z tegmasin iloyim. Har bitta shoxida yetilgan hosili 6 ta, общий hamaylarni hisoblasak 12 ta, 15 tagacha borgan. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. Bu bolgarskiylarning sorti Lotto degan sortlar ekan, albatta hosildor hamda bolgarskiyni o'zlari anchagina go'shtli eksport bob, ya'ni chet elga eksport qilsa bo'ladi. Galitsiylarga вообще dahshat gapiradi. Ya'ni mazasi zo'r demoqchiman. Mana har birida hosil quyilib yotibdi do'stlar. Bemalol sizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardik. Albatta bu sort sizlarni uyaltirib qo'ymaydi. Ekilish jarayoni qisqacha ma'lumotini beradigan bo'lsak, bu teplitsamiz uncha katta bo'lmagan. Ma'lumotlarni berib o'tamiz ularni ham. Mana bu yoqda bu tarafda hozir uzilibdi. Bu taraf endi uziladi hozir. Uzilishidan oldin syomka qilib oldik. Endi yangilik joyi shu, aytib o'tganimizdek, bu teplitsada ham bodring, ham bolgarskiy teng ekilgan ekan, hosilini teng beryapti ekan.
Hozir syomka qilishimizdan oldin har birida 4tadan meva bor edi. Ming afsuski biz kech qoldik, mevasini hozir uzib ketishdi bodringlarini. Mana do'stlar. Endi bolgarchiklarimiz 40 ga 40 cm'da ekilgan, bodringlar esa 1 metr masofaga ekib chiqilgan. Kapelnitsa podpilyonka holatda ekib o'stirishyapti. Mana tepada pilyonkalar. Albatta, bolgarskilarning ko'rinishi hamda bodringlarning ko'rinishi ham juda ham yaxshi, qaror yaxshi bo'lyapti, kasallik yo'q, ko'z tegmasin. Juda ham yaxshi holatda rivojlanayotgan ekan. Endi hozirgi holatda xo'p, optim 8000 dedimi? Hozirgi holatda eksport qilishyaptikan 8000 so'mdan bolgarskilarni. Endi bozorda jicha arzonroq, eksport holatda ozgina qimmatroq yuradi. Endi negativchilar chiqishi mumkin, bozorda o'zi 6000, 7000 bo'lyapti deyishi mumkin. Shuning uchun ma'lumot o'rnida aytayapmiz. Endi aytaylik, har bir qatordan emas, bitta qatorda ko'chatni o'zini hisoblasak, aytaylik 120 ta 130 ta ko'chat bor deylik, har birida xuddi shunday meva bo'lsa, shu mevalarni aytaylik 6tasi, 7tasi 1 kilo keladi. Chunki mana ko'ryapsizlar, ancha go'shtlik tosh bosadi bu mevalar. Har bir shoxda 1 kilodan bolgarskiy bor degan taqdirimizda ham bitta yuzani o'zida bir tarafda o'zida 120 kilo bolgarskiy bor degani. Endi har bir kilosini 8000 so'mdan o'zingizlar bir hisob-kitob qilib ko'ringlar. Bu yerda 2, 4, 6, 8, 10, 12 qator bor ekan. Har bir qatordan 100 kilo, 120 kilodan bolgarskiy chiqqanida ekrandagi mana bu o'rtacha summa kelib chiqar ekan. Daromadi anchagina yuqori bo'lar ekan. Albatta buning uchun dehqonlarimiz anchagina ter to'kib mashaqqat chekishgan. Bu holatda ularni ishlariga Alloh baraka bersin, kuch-quvvat bersin deb qolamiz. Mana bolgarskilarimiz Lotto degan sortlari hosildorligi ancha yuqori. Mana bitta tanani o'zida hozirgi holatda 5 ta 6 ta yetilgan mevasi bor. Mana yuqorilarda ham anchagina mevalari bor. Mana galib suylarga juda ham zo'r, mazasiga gap yo'q. Mana ko'ringlar. Endi bu yerda bolgar bu yerda bodringlar ham bor. Mevasiga gap yo'q. Bolgarskilarimiz Lotto degan sorti, bodringlarimiz esa Orzu degan sortlari. Mana haqiqiy hosildor bolgarskiy mana bunday bo'ladi. Kimga qancha bolgarskiy kerak, bemalol olishingiz mumkin. Вообще dahshat hosiliga gap yo'q. Hosil ko'pligida mana sig'may ketgan o'ziga. Mana kattaligi ham ancha katta. Вообще zo'r do'stlar. Yaqindan ko'rib mana haqiqiy dehqonlar maza qilib tomosha qilinglar. Nohim Alloh bu dehqon akalarimizni ishlariga fayzu baraka bersin. Mana o'h, bolgarskiylar yotibdi mana. Dahshat. Yillar hamma joy shunday mana. Mana aziz tomoshabinlar, bugungi lavhamiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarga bu video foydali bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan har doimgidek Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Joningizlar sog' bo'lsinlar, omon bo'lsin. Keyingi video lavhalarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.
astatkalar mı? Astatka bu, bırak. Abi bu da ayet koyuramız da. Yükten koygeni bu. Açtın edip, yakış olarken. Ya ben kalp olarak. Ayetimizde bu brayları iken, çıkıp o geneken değiliz de. Bu da doldu.